Gidrometeorologiya xizmat markazi ertaga 14 aprel kuni kuzatiladigan ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Unga ko'ra Toshkent shahrida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 3-8 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 14-16 daraja, kunduzi 29-31 daraja bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm viloyatida esa havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarda chang-to'zon bilan 15-20 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 14-19 daraja, kunduzi esa 30-35 daraja bo'ladi. Buxoro, Navoiy viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarda chang-to'zon bilan 15-20 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 14-19 daraja, kunduzi 30-35 daraja bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 14-19 daraja, kunduzi 28-33 daraja bo'ladi. Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 14-19 daraja, kunduzi 33-38 daraja bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 5-10 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 12-17 daraja, kunduzi 25-30 daraja bo'ladi. Respublikaning tog'li hududlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 7-12 daraja, kunduzi 20-25 daraja bo'ladi.